Assalamu alaikum. Boshlanishdan o'qituvchilar malakasini oshirish kursi tinglovchilari. Ona tili o'qitish metodikasi modulining 5-chi mavzusi bilan tanishamiz. Mavzuni sizga maktabgacha boshlang'ich va maxsus ta'lim metodikasi kafedrasi o'qituvchisi Turova Sanobar Sulaymonovna o'qiydi. Mavzumiz ona tili darslarida bilim ko'nikma malakalarini nazorat qilishning zamonaviy usullari deb nomlanadi. Hozir amaliy mashg'ulot bo'lganligi uchun biz mashg'ulotni quyidagi maqsadlar amalga oshirishga kirishdik. Demak, mashg'ulot maqsadi boshlang'ich sinf ona tili darslarida o'quvchilarning fanga oid kompetensiyalarini shakllantirishda foydalaniladigan nazorat va ijodiy topshiriq turlaridan foydalanish bo'yicha ko'rsatmalar berish. Ona tili darslarini tashkil etishda nazorat turlarining ahamiyati juda ham katta. Chunki o'quvchining bilim darajasi qay darajada shakllanganligi nazorat qilib borilmasa, uni bilim darajasining mohiyatini aniqlash imkoni bo'lmaydi. Boshlang'ich sinflarda o'quvchilarni grammatikaga oid bilimlarni o'rgatish va ularning yozma nutqlarini shakllantirishda yozma ishlarning o'rni juda ham katta. Bu yozma ishlarga ko'chirib yozish, diktant, bayon, insho tarzida amalga oshirilishi hammamizga ayon. Bolalar savodxonligini oshirishda foydali bo'lgan mashqlardan biri yozma ishlar. O'quvchi qancha ko'p insho yozsa yoki bayon yozsa, uning yozma savodxonligi shuncha tez va mukammal rivojlanadi. Uni o'tkazishda o'quvchilarning imkoniyatlarini birinchi o'rinda o'qituvchi hisobga olishi, aniqlikka e'tibor berishi va soddadan murakkabga qarab borish yo'lini tanlab olishi kerak. Yozma ishlar quyidagi shakllarda bo'lishi hammamizga ayon. Mashqlar, ko'chirib yozish, diktant, bayon, insho. Mashqlar o'quvchining ona tilidan olgan bilim va malakasini mustahkamlash maqsadida qo'llaniladi. Mana shu mashqlar turida ko'chirib yozish ona tili ta'limining ta'limda eng ko'p qo'llaniladigan yozma ish turi hisoblanadi. Mashqlar bajarish natijasida o'quvchilarda quyidagilar shakllanadi. Ya'ni olgan bilimni ongli ravishda o'zlashtiradi, bilimlarni amalda qo'llay oladi, savodli fikrlash malakasini ham shakllanadi. Mashq bajarish jarayonida til faktorlarini doimiy kuzatib borib, taqqoslaydi, nihoyat umumlashtiradi. Yozma va og'zaki nutq madaniyatini takomillashtirish imkoniyatiga ega. Mashq o'quvchining mustaqil fikrlash bilimini ongli o'zlashtirish faoliyatini yaxshilaydi. Ko'p yozish natijasida o'quvchida ayrim so'z shakllarini yoki til belgilarini to'g'ri qo'llab ketaverish xususiyati shakllanib boradi. Mana shu mashqlar jarayonida bayon o'rni juda ham katta. Ularning har birini, bayonni ham, inshoni ham, diktantni ham quyidagi mashg'ulotimizda birma-bir ko'rib o'tamiz. Bayon o'qib berilgan namunaviy matnni, matn mazmunini ma'lum tayyorgarlikdan so'ng yozma qayta hikoyalashtir. Namunaviy matn og'zaki va yozma hikoya qilinadi bunda. Har qanday qayta hikoyalash asosida bayon yozish mumkin. Bayon uchun kichik hajmdagi sodda matn tanlanadi. Keyin sekin-astalik bilan murakkablashtirib boriladi. Boshlang'ich sinf dasturiga ko'ra, 2-sinfda 30-40 so'zli matn so'roqlar yordamida bayon yoziladi. 3-sinfda 40-60 so'zli 3-5 qismli rejali matn, 4-sinfda 70-90 so'zli mustaqil tuzilgan reja asosida bayon yoziladi. Bayonning ahamiyati shundaki, birinchi o'rinda u bolalarda adabiy nutqning to'g'ri shakllanishiga yordam o'quvchida nutq madaniyatini egallashga yordam beradi. Badiiy uslub singdiriladi. Tilga bo'lgan sezgirlik oshiriladi. Bayon mavzulari quyidagicha tanlanadi. Demak, kishilarning hayoti, mehnati, yutuqlari ifodalangan matnlar tanlanadi. Tabiat bilan bog'liq bo'lgan matnlar, fan va texnika madaniyat yutuqlariga oid bo'lgan matnlar tanlanadi. Bayon matnini tanlayotgan vaqtda o'quvchining yosh xususiyatini inobatga olish zarur. Ya'ni tanlanayotgan mavzu bevosita o'quvchining hayotiy faoliyati bilan bog'liq bo'lishi, o'quvchi bilimini kengaytirishga xizmat qilishi kerak. Shu bilan birgalikda unda dunyoqarash, qayta hikoyalash, til materialdan unumli foydalanish, nutq xilma-xilligidan, sintaktik qurilishidan foydalana olish ko'nikmasini shakllantirish kerak. Bayonlar, bilasiz, qayta hikoyalash orqali amalga oshiriladi. Ya'ni so'zlab berilgan yoki o'qib berilgan hikoyani aynan o'zingizni yo og'zaki yoki yozma nutqingiz orqali qayta hikoyalashga aytiladi. Qayta hikoyalashda
voqealar izchilligi, asosiy faktlar saqlanishi kerak. Ya'ni o'sha voqealikning syujeti o'zgarmasligi kerak. Qayta ko'rishda maxsus tayyorgarlikda quyidagi talablarga rioya qilish lozim. Qayta ko'rish turi haqida o'quvchilar ogohlantirilishi, to'liq yoki matnga yaqinlashtirib, tanlab, qisqartirib ijodiy qayta ko'rinish mumkin. Ya'ni bayonning turlari shundan iborat. Ya'ni o'sha o'qib berilgan matn to'liq qayta ko'yalash, matnga yaqinlashtirib qayta ko'yalash, ma'lum bir qismini tanlab qayta ko'yalash va qisqartirib ijodiy qayta ko'yalash imkoni mavjud. Qayta ko'yalashda suhbat, matn mazmuni tahlil qilinadi, til aboratlari, gaplari aniqlanadi. Qayta ko'yalashni puxtalash uchun ifodali o'qish kerak bo'ladi. Matn kompozitsiyasi qismlarga bo'linadi, sarlavha beriladi va reja tuziladi. Matnni qayta ko'yalash, kamchiliklarni tuzatish, qayta ko'yalashni bolalar hayoti bilan bog'lash. Biz hozirgi kunda birinchi o'rinda ko'rib o'tgan qayta ko'yalash turlari bor edi. To'liq matnga yaqinlashtirib va qisqartirib hamda tanlab qayta ko'yalash turlari. To'liq bayonda uchraydigan kamchiliklar. Bu qayta ko'yalashning turlarining ayrim kamchiliklari ham mavjud. Unda ko'yani o'quvchi to'g'ri boshlamasligi mumkin. Matn mazmunini davom ettira olmasligi mumkin. Tushunmasdan noto'g'ri bayon qilishi mumkin. Bayon qilishda til kambag'alligi, ya'ni so'z boyligining kamligi. Bu kamchiliklarni yo'qotish uchun matnni o'qituvchi qismlarga bo'lish kerak. Qismlarga sarlavha topish kerak. Reja tuzish kerak va reja asosida qayta ko'rish kerak. Bayon yozish quyidagicha uyushtiriladi. Ya'ni birinchi o'rinda matn o'quvchilarga 1-2 marta o'qib beriladi. Suhbat qilinadi. Qismlarga bo'lib mazmuniy bog'lanishlar aniqlanadi. Reja tuziladi. Uchinchisi lug'at ishi. So'z, ibora, vazifadoshlik, jonlantirish, o'xshatish kabi tushunchalar izohlanadi. Ularning imlosi haqida ma'lumot beriladi. Muhim til birliklariga diqqat qilinadi. Gaplar tuziriladi va qayta ko'yalar o'quvchilar tomonidan qayta ko'yalab beriladi hamda yozish topshirig'i beriladi. Bayonlar ikki maqsadda amalga oshiriladi. Demak, birinchisi bu ta'limiy bayon bo'lsa, ikkinchisi bu tekshiruv bayoni. Tekshiruv bayoni asosan o'quvchini bilimini aniqlash maqsadida o'tkaziladi. O'quvchi bilimdagi sayoz o'rinlarini belgilab qo'yish, xato kamchiliklarni bartaraf etish choralarini rejalashtirish tekshiruv bayonida amalga oshiriladi. Tekshiruv bayoni bir o'quv yilida 2-3 marta o'tkaziladi. Uning turi to'liq ta'limiy bayonniki kabi o'tkazish tartibi ham bayon turidan kelib chiqib ta'limiy bayon kabi uyushtiriladi. Ularning farqi shundaki, yozish jarayonida o'qituvchi o'quvchilarga yordam ko'rsatmaydi. O'quvchi barcha jarayonni o'zi mustaqil bajaradi. Bu bayon turi 3-4 sinflarda chorak oxirida yoki biror katta bo'lim o'tib bo'lingach o'tkazilishi tavsiya etiladi. Tanlab qayta ko'yalash. Matnning to'g'ri mavzusi, kichikroq so'roqqa oid qism tanlanadi. Masalan, o'qilgan matndagi qahramonning ko'rinishi, ikki qahramonning to'qnashuvi, tabiat tasviri tanlanadi. Tanlab qayta ko'yalash turlari qahramonning tashqi ko'rinishiga qarab tanlab qayta ko'yalash, tabiat tasviri, o'qituvchining topshirig'i bilan belgilangan mavzuda asarning turli o'rinlaridagi parchalar olib qayta ko'yalash turlaridan foydalanadi. Yana shunday turlardan biri bu qisqartirib qayta ko'yalash. Qisqartirib qayta ko'yalash quyidagi savollardan foydalanadi. Ya'ni har bir qism bir gap bilan aytish. Birinchi qismda asosiy gap qaysilik. Shaxsni o'zgartirib qayta ko'yalash, hikoyadagi biror qahramon tilidan ko'yalash va bayon, matnni ijodiy to'ldirib qayta ko'yalash va bayon, so'z bilan tasvirlash yoki sahnalashtirish. Bu o'sha biz yuqorida ko'rib o'tgan to'liq, tanlab, qisqartirib qayta ko'yalash turlari hisoblanadi. Mana shunday yozma ishlardan biri inshu. Inshu ham boshlang'ich maktabda umuman o'rni, umumta'lim maktablarda inshoning o'rni juda ham katta. Inshoy ijodiy ishning eng yuqori shakli bo'lib, maktabda alohida o'ringa ega. Barcha qo'yit mashqlar ma'lum mazmunda inshoga bo'yinsiradi. Inshoy asl arabcha so'z bo'lib, ma'nosi yaratish, bino qilish, boshlash degan ma'noni anglatadi. Inshoy ijodiy ish o'quvchidan faollik, qiziqish, fikr bildirishni talab qiladi.
material tayyorlash, uni tartibga solish, insho kompozitsiyasi va rejasi haqida o'ylash, logik bog'liqlanishni belgilash, so'z, so'z birikmasini tanlash, gap tuzish va uni o'zaro bog'lash, imloni tekshirish kabi barcha murakkab ishlar o'quvchidan aqliy kuchini to'la ichga solish bilan birga o'z ma'naviy faoliyatini boshqarish ko'nikmasini ham talab etadi. İnşa material manbayiga ko'ra 3 turga bo'linadi. O'quvchining o'z ko'rgan bilganlari, eshitganlari, haqidagi, ya'ni mehnat, kuzatishlar, ekskursiyalar, o'yinlar, o'z tajribasi va boshqa jonli materiallar asosidagi inşa. Kitob materiali, rasmlar, film, spektakl, o'qituvchi hikoyasi va boshqalar manbasi, boshqa manbalar asosidagi inşa. Uchinchisi turli manbalar materialidan foydalanadigan inşa. Mustaqillik darajasiga tayyorgarlik ko'rish metodiga ko'ra inshoga 2 turga bo'linadi. Sinf o'quvchilari uchun umumiy bir mavzudagi jamoaviy tayyorgarlikdan so'ng yoziladigan inshoq. Ikkinchisi alohida mavzu asosida individual tayyorgarlikdan so'ng yoziladigan individual inshoq. Siz bilan bizga ma'lumki, inshoq yozishda rejaning o'rni juda ham katta. Reja bu matnni yoritishdagi ishchilik, ketma-kellik Pilla poya vazifasini o'tadi. Reja bu loyiha. Har bir og'zaki va yozma hikoya qilishning zaruriy pag'onasi reja. Mavzuga mos epigraf tanlash ham mavzuni xarakterlashtiradi. Shuning uchun ham boshlang'ich sinflarda ona til va o'qish darslarini integratsiya qilish, o'qish darslarida o'tilgan matnni yuzasidan o'quvchilarni o'quvchilarga reja tuzishga o'rgatish, reja asosida matnni qismlarga bo'lish, har bir qismga sarlavha topish mashqlari amalga oshirilsa, ona tilda darslarda insho yozish mashg'ulotlarida bu o'zini sifatli ko'rsatkichda namoyon etadi. Birinchi sinfda reja so'roq gap shaklida o'qituvchi tomonidan tuzib beriladi. Ikkinchisida o'qituvchi rahbarligida o'quvchilar bilan jamoa bo'lib tuziladi. Bunda ham asosan so'roq gap shaklida. Uchinchi sinfda jamoa bo'lib tuziladi, darak gap shaklida bo'ladi va to'rtinchi sinfda mustaqil tuziladi, darak gap, atov gap, ba'zi qism shaklida. Reja 2, 3, 5 qismli. Boshlang'ich sinflarda ko'proq 3-4 qismli rejalardan foydalanadi. Insho yozishga quyidagi bosqichlarga rioya qilinadi. Ya'ni insho yozish darsi quyidagicha amalga oshiriladi. Birinchi, oldindan bir kun oldin o'quvchilar ogohlantiriladi va mashg'ulot uchun barcha tayyorgarlik ishlari ko'riladi. Mavzu e'lon qilinadi, uni o'quvchilar bilan muhokama qilamiz. To'plangan material tizimga solinadi. Rasm asosida bo'lsa, rasmni ko'rish, suhbat o'tkazish amalga oshiriladi. Reja tuzish yoki oldindan tuzilgan rejaga aniqlik kiritish, matnni nutqiy qayta tayyorlash, zarur so'zlarni yozish, birikma, gap, bog'lanishli nutq tuzish, imlosi qiyin so'zlarni tushuntirish. Inson yozish, o'qituvchi ayrim o'quvchilarga individual yordam berishi. Aynan shu jarayonda vaqt ajratiladi. Inson yozishda ko'proq 1 soat vaqt ajratiladi. Ayrim hollarda 2-2 soat ham qo'shimcha qilib berilishi mumkin. Yozilgan inshoolar yig'ib olinadi, insho tekshiriladi, o'quvchilar tuzatishlari bo'lsa baho pasaytirilmaydi. O'quvchilar tekshirishi ham mumkin. O'qituvchi 2 kun ichida inshoni tekshirishi lozim bo'ladi. Insho yozishda uchraydigan yoki inshoni baholashda hisobga olinadigan jihatlar. Berilgan mavzuning qay darajada yoritganligi, mavzuga mos reja, kompozitsiya, ishchilik, ketma-ketlik tuzilganligi va shu ketma-ketlik xulosalanganligi, umumlashtirilganligi, tahlil qilinganligi, janr uslubi, tasviriy muhokama elementlari mavjudligi, so'z, ibora, vazifadoshlik, sinik doha, metafora, metonimiya, o'xshatish, jonlantirish kabi usullardan foydalanganligi, badiiy elementlarning borlik, insho hajmi, leksikasi, sintaksisi, imloviy ishoraviy savodxonligi, husnixati, xati, xat boshi hamda hoshiyaga rioya qilganligi. Mana shular asosida real yozilgan insho yuqori ballar bilan belgilanishi nazarda tutiladi. Insho bilan birgalikda boshlang'ich sinflarda yozma ish sifatida diktantlar ham amalga oshiriladi. Diktant menimcha yozma nutqni shakllantirishning eng asosiy, imloviy savodxonlikni rivojlantirishning eng yuksak yozma ish turlaridan biri hisoblanadi desam adashmagan bo'laman.
Diktantlar iki maqsadda amalga oshiriladi yoki iki turga bo'linadi. Ta'limiy diktantlar, ya'ni o'quvchiga bilim berishga yo'naltirilsa, tekshiruv diktanti o'quvchining bilim ko'nigi va malakasini nazorat qilishga qaratiladi. Ta'limiy diktantlarni o'tkazish vaqtini, o'rnini, turini o'qituvchining o'zi belgilaydi. Ta'limiy diktantlar uchun darsning ma'lum bir qismi, 5-10 daqiqasi, ba'zan bir dars ajratiladi. Bu diktant o'quvchilarning bilimini mustahkamlash maqsadida o'tkaziladi. Ta'limiy diktantda o'qituvchi o'quvchilarga o'rgatilayotgan hodisaning imlosini bir necha tahlil usullaridan foydalanib tushuntiradi. So'zlarni to'g'ri yozishlariga ishonch hosil qilgach, uni yozishga ruxsat beradi. Har qanday yo'l bilan xatoning oldini olish chorasi ko'riladi. Bugungi boshlang'ich 2017-yildagi o'quv dasturida 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi sinflar uchun fanga oid kompetensiyalar tarkibida diktant uchun tanlangan so'zlar hajmi ko'rsatib o'tilgan. 2017-yildagi o'quv dasturida siz mana shu sohalarni ko'rib o'rganishingiz mumkin, tahlil qilishingiz. Chunki 2010-dagi bilan 2017-yilda ishlab chiqilgan o'quv dasturida mavzu so'zlar hajmida keskin farqlar mavjud. Ta'limiy diktantlar tashkil etilishi va bajarilishi usuliga ko'ra quyidagi turlarga bo'linadi. Ta'kidiy diktant, yoddan yozuv diktanti, izohli diktant, saylanma diktant, erkin diktant, rasm diktant, lug'at diktant va ijodiy diktant. Bu diktant turlarining mazmuni bilan siz yaxshi tanishsiz. Metodikada ham, amaliyotda ham, faoliyatda ham bulardan unumli foydalanib kelyapsiz. Mana shu bilim ko'nikma malakalarini nazorat qilishning zamonaviy usullaridan eng yaxshi samarali usullarni biz sanab o'tdik. Bundan tashqari hozirgi kunda interfaol usullar orqali ham biz o'quvchilarda o'sha aniq shakllantirilgan malakani aniqlashimiz mumkin. Mana shu diktantlarda yurish diktanti ham ahamiyatli. Bu usullarning yaxshi qulaylik tomoni shundaki, jamoa bo'lib ishlaydi. Lekin mana biz aytib sanab o'tgan usullarda har bir o'quvchi o'zi alohida ijodiy faoliyat ko'rsatadi. Hozirgi zamonaviy ta'limda o'quvchining ijodiyligiga, har bir o'quvchini ijodiy fikrlashga yo'naltirgan mashq turlari ham mavjud. Masalan, FCMU mashqi, FCMU metodi, Think-Wien metodi, tushunchalar tahlili metodi, bular ham o'quvchilarning imloviy savodxonligi, ona tilidan bilimlarni nazorat qilishga yo'naltirilgan mashq turlari hisoblanadi. Shu bilan bugungi ma'ruzamiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun katta rahmat.